Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, подписаться va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda Chechen mafiyasi. Bu so'zning eshitilishini o'zi qo'rqinchli tuyuladi. Tabiatan urushqoq va jangari xislatlarga ega bo'lgan chechen xalqi hayotida birinchi o'rinda doimo dini va oilasi turadi. Shuning uchun ham chechenlar oiladan kechishni talab qiladigan вор закон lar qoidalariga amal qilmaydilar va вор закон tojiga uncha intilishmaydi. Biroq hozirgi davrga kelib вор закон lar qoidalariga oila qurishni taqiqlovchi qoidalar bekor qilingandan keyin asta-sekin вор закон lar orasida ham chechen вор закон lari soni oshmoqda. Bugun sizlarga eng kuchli 10 ta chechen вор закон lar haqida ma'lumot beramiz. 10. Musa laqabi bilan tanilgan chechen вор закон i Hasanov Muslim Taxirovich 1972-yilda Chechenistonda tug'ilgan. U 90-yillarda Moskvaga jinoiy guruh boshlig'i sifatida keladi. U asosan o'g'irlik bilan shug'ullangan. Harbiy harakatlar boshlanishi bilan Muslim o'z vataniga boradi va 6 oy davomida dala qo'mondoni sifatida jang qiladi. 1995-yilda u Moskvaga qaytib keladi va o'g'irlik uchun hibsga olinib, 4 yilga ozodlikdan mahrum qilinadi. Ozod qilingandan keyin u yana Chechenistonga dala qo'mondoni vazifasiga qaytadi. Bundan tashqari u Valeriy qishlog'ining amiri bo'ladi. 2000-yil avgust oyida u taslim bo'lishga majbur bo'ladi va tergov hibsxonasida saqlanadi. U yerdan amnistiya asosida ozod qilinadi. Xuddi shu yili u вор закон tojini oladi. Musa Moskvadagi ishbilarmonlardan pul undiradigan jamoa tuzadi. Shuningdek, qurol savdosi bilan ham shug'ullanadi. 2003-yilda u o'zining ta'sir doirasini kengaytirmoqchi bo'ladi. Bu esa Terovskiy uyushgan jinoiy guruh bilan to'qnashuvga olib keladi. Natijada Muslim 2003-yilda Teke kafesida noma'lum qotillar tomonidan o'ldiriladi. 9. Dambayev Ahmed Vichxajayevich, Ahmed Shalinskiy. Dambayev Shaja shahrida tug'ilgan. 2009-yilda u qurol ishlatgan holda o'g'irlik uchun hibsga olinadi. 2011-yil iyul oyida unga 10 yil qattiq rejimda qamoq jazosi beriladi. Ahmedning sog'ligi yomonlashganligi sababli u Maxachqal'adagi qamoqxona kasalxonasiga jo'natiladi. Keyin shimolga qaytib keladi. 2012-yil dekabr oyida u qamoqxonada вор закон tojini kiyadi. Dastlab Ahmed Shalinskiy asirga olinganligi sababli u unvonni olishdan bosh tortadi. 2 oydan keyin u toj kiyadi. Ammo u safar unga tojni Ded Hasan kiygizadi. 2019-yil dekabr oyida Dambayev ozod qilinadi va Chechenistonga qaytib keladi va u yerda qonunning eng nufuzli o'g'rilaridan biriga aylanadi. 8. Dabchayev Ortiq Yebuizidovich. Jinoiy avtoritet Ortiq Dabchayev 1967-yilda Grozniyda tug'ilgan. U o'zining jinoiy faoliyatini Checheniston bilan cheklamagan. Asosan u Rossiya va Ukrainada tanilgan. Ortiqga Odessada 1999-yilda Ozarbayjon o'g'rilari tomonidan toj kiydiriladi. 2003-yil mart oyida uchrashuvga yig'ilgan 6 ta вор закон derazadan tashlab yuborilganlar orasida u ham bor edi. Ortiq Dabchayevni kasalxonaga olib borishadi va u bir hafta davomida hayoti uchun kurashadi, ammo oxir oqibat vafot etadi. 7. Bakayev Umar Minkailovich, Umar Ufimskiy 1957-yilda Qozog'istonda tug'ilgan. Uning oilasi Stalin davrida Qozog'istonga deportatsiya qilingan. Birinchi marta 1976-yilda hibsga olinadi. Shuningdek, u bezorilik, qotillikka urinish uchun yana bir necha bor sudlangan. SSSR qulagan paytga qadar Bekayev 15 yillik qamoq jazosini o'taydi. U 1990-yillarning boshlarida Ufada o'z uyushgan jinoiy guruhini yig'adi. Xuddi shu joyda unga jinoyatchi generallar toj kiydiradilar. Umar Bekayev tuzgan jinoiy guruh qurilish va mehnat qayta ishlash sanoatidagi korxonalarni nazorat qilgan. Shuningdek, odam o'g'irlash bilan shug'ullanishgan. Guruh asosan chechenlardan iborat edi. Tez orada Umar Ufimskiy Moskvaga ko'chib o'tdi. Mishmishlarga ko'ra, u chechen jangchisi Aslan Masxadovni moliyalashtirgan. Bir odamni o'g'irlash bo'yicha 2004-yilda qo'zg'atilgan jinoiy ishdan so'ng u Odessaga jo'nab ketadi. 6. Batukayev Aziz Alashevich. Asl millati chechen bo'lgan Aziz Batukayev 1966-yilda Qirg'izistonda tug'ilgan. 90-yillarning boshlarida u Chuy vodiysining sharqiy chekkasini boshqargan guruhning a'zosi edi. Ushbu to'da giyohvand moddalar savdosi, qotillik, reketchilik bilan shug'ullangan. Guruh vodiyning boshqa qismini boshqargan boshqa to'dalar yetakchisi Rislet Akmatbayev bilan ziddiyatga borib turadi. Aziz birinchi marta 1995-yilda qamoq jazosini oladi. Tovlamachilik uchun unga 5 yil beriladi. Qamoqxonada u hashamatli uyda yashagan deyishadi. Zarur narsalar va mebel bilan jihozlangan bir necha kameralarni egallab olgan. U mehmonlarni alohida kameralarda qabul qilardi. 1999-yilda ozod qilinadi va yana Akmatbayev bilan hudud uchun urush olib boradi. Urush vaqtida ikki tomonning bir necha odamlarning o'limiga sababchi bo'ladi. Oxir oqibat urush natijasida 2006-yil Akmatbayev o'ldiriladi. Batukayev deyarli barcha vaqtni qamoqda qulay o'tkazardi. Uning qon saratoniga chalinganligi haqida soxta guvohnoma tayyorlanib, u muddatdan oldin ozod qilinadi. Haqiqatdan oshkor bo'lgach, u qidiruvga beriladi. Hozirda u yana ozodlikda. 5. Alxanashvili Zavid Temurazovich, Dato Pankiskiy. Etnik chechen bo'lgan Alxanashvili 1981-yilda Dulusi qishlog'ida tug'ilgan. U faqat bir marta qamalgan. 2009-yilda u вор закон Dato Krasnodarskiy bilan to'qnash keladi. 2011-yil avgust oyida Belgiyada Dato bilan uchrashuvdagi nizoda Datoni pichoqlaydi. Jarohatdan omon qolgan Dato unga qarshi darhol choralar ko'rmaydi. Alxanashvili 2012-yil dekabrda Dubaydagi yig'ilishda toj kiygan edi. U вор закон ga aylanib, Turkiyaga ko'chib o'tadi. Turkiyada u Lati Guli bilan nizoga borib qolgandan keyin 2017-yilning bahorida u boshqa joyga ko'chib o'tadi va u yerda asosiy вор закон bo'lishga harakat qiladi, ammo tez orada Turkiyaga qaytib keladi. O'sha yili dekabrda David otib o'ldiriladi. 4. Aliyev Gilani Shamsudinovich, Gilani Seda. Aliyev 1974-yilda Grozniyda tug'ilgan. Birinchi marta u haqda 1990-yillarning oxirlarida ma'lum bo'ldi. Chexiyada u tovlamachilik bilan bog'liq buyurtmalarni bajargan. U Chexiya politsiyasi tomonidan ikki marta hibsga olingan. Ammo bu hech qanday oqibatlarni olib kelmagan. 2010-yilning boshlarida u Rossiyaga keldi va Ded Hasan kanaliga qo'shildi. 2011-yil may oyida o'g'rilar tomonidan tojga sazovor bo'ladi. Ammo hamma o'g'rilar ham bu tantananing natijalarini tan olishmaydi. Keyinchalik Shakro Maladoy 2015-yilda Gilanini вор закон deb e'lon qiladi. 3. Abdurzakov Farosi Minkailovich, Timur Saratovskiy. Timur 1966-yilda Chechenistonning Shali viloyatida tug'ilgan. U 90-yillarning oxirida Saratov viloyatida paydo bo'ladi. Mahalliy o'g'rilarga bu yoqmaydi, shuning uchun qonun bilan bog'liq bir qator muammolardan so'ng Moskvaga jo'nab ketadi. U Moskvaga joylashadi va Ded Hasan kanalining taniqli shaxsiga aylanadi. U boshqa chechenlar bilan juda ko'p aloqada bo'lmagan. Ikkinchi. Ahmadov Husayn Seypiyevich, Husayn Slepoy. Husayn 1976-yilda Grozniyda tug'ilgan. U omon qolish uchun qattiq maktabni boshdan kechiradi. Ko'pincha intizomni buzdi, ishga borishdan bosh tortdi. O'g'rilar dunyosining me'yorlariga mos keladigan bunday xatti-harakatlar katta jinoyatchilar e'tiborini tortdi. Tez orada u qonunan вор закон tojiga sazovor bo'ldi. U olgan unvon bilan faxrlanib, o'g'rilar qonuniga rioya qilgan. Hech qayerda ishlamagan va biznes bilan shug'ullanmagan. 25 yildan ortiq qamoqxonada o'tirgan va 8 xil hukmda bo'lgan. 80-yillarning oxirlarida u Moskvaga ko'chib o'tadi. U yerda Vasya Bulduskiy hamkorligida biznes bilan shug'ullanadi. Keyin u bilan birgalikda yana bir bor koloniyada bo'lishadi. 1995-yil Husayn ozod qilinadi. Ayni paytda uning faoliyati haqida hech narsa ma'lum emas. Birinchi. Daudov Sulton Salambekovich, Sulton Balashixinskiy. Sulton Davudov 1956-yilda Chechenistonda tug'ilgan. Birinchi marta 1971-yilda o'g'irlik uchun koloniyaga borgan. Qamoqda u o'g'rilar tushunchalari bilan tanishdi. Birinchi hukmdan keyin u yana 3 marta o'g'irlik, giyohvand moddalar savdosi bilan qamaladi. Mish-mishlarga ko'ra, unga Vladimir Sentralda slavyan va Kavkaz klanlari o'rtasida urush paytida gruzin вор закон lar tomonidan toj kiydirilgan. 1994-yilda 38 yoshida o'ldirilgan.